Odamlar stomatologlar o'yiga 4-5 ming dollar oson va tez topadi deb o'ylaydi. Lekin ko'pchilik bilmaydi. Bu kasbda ko'p shifokorlar birinchi yillarda juda ham kam yoki umuman pul topa olmaydi. Bugun bu kasbning jozibali tomonlarini emas, balki kasbning ichkarisidan gaplashamiz. Ushbu videoda stomatolog qanchada daromadga kiradi, eng katta stress nimada va nima uchun ko'p yosh stomatologlar kasbini tashlab ketadi. Oxirigacha ko'ring, ehtimol fikringiz o'zgaradi. Men Azizbek Mirzarahmatov 8 yillik tajribaga ega ortodontman. Turli davlatlarda ishlab, turli tajribalarni ko'rdim. Bu video yosh stomatologlar va kasb tanlash arafasidagi yoshlar uchun. Instagramda chiroyli kabinet, baxtli bemorlar, ideal tabassum, hammasi zo'r. Haqiqiy hayotda esa 5 yil bakalavr, 2 yil ordinatura va doimiy kurslar, uyga charchab qaytish, ba'zida ish tugasa ham bemorning holati miyangdan chiqmaydi. Bu oddiy ish emas, bu mas'uliyat. Yiliga o'rtacha 3-4 ming dollar o'z ustingga ishlash uchun doimiy o'qish va tajribani oshirish. Eng ko'p beriladigan savol: qachon stomatolog yaxshi pul topadi? Ko'pchilik o'ylaydi, 1-2 yildayoq ko'p daromad topaman deb. Yangi mashina, doimiy sayohat, qimmat gadjet va aksessuarlar. To'g'ri, bularning hammasi olsa bo'ladi, lekin siz o'ylagan darajada tez emas. Sababi boshida sizda bilim va tajriba kam. Bemor kam. Bu esa siz haqingizda xabardor insonlar deyarli yo'q degani va boshida xarajatlaringiz ko'p bo'ladi. Ko'pchilik shu bosqichda выгорание holatiga keladi, ya'ni kuyib qolish holatiga uchraydi. Sababi hamma narsaga erishgan muvaffaqiyatli stomatologni ko'rib, nega men erisha olmayman degan hissiyot paydo bo'ladi. Bu sohada formula oddiy. Birinchi o'rinda bilim va tajriba, undan keyin natija, undan keyin ishonch va undan keyin esa daromad. Bu formula samarali ishlash uchun to'g'ri klinika va to'g'ri ustoz bilan ishlashingiz kerak va 2-3 yil ichida juda ham yaxshi natijaga erishsa bo'ladi. Pul ortidan yugursangiz tez charchaysiz. Natija ortidan yugursangiz pul o'zi kelishni boshlaydi. Bu ish faqat tish emas, bu odamning qo'rquvi, sog'lig'i, ishonchi bilan ishlash. Ba'zan bemor qo'rqib keladi. Sen esa xotirjam bo'lishing kerak, chunki u senga ishonib o'tiradi. Kichik xatolar kechiriladi, lekin ularni ham qaytarmaslikka harakat qilish kerak. Xatolarni qilmaslik uchun bunga sababchi bo'layotgan omillarni aniqlash va albatta ustoz va tajribali stomatolog hamkasblaringiz bilan maslahat qilishingiz kerak va ulardan o'rganishingiz kerak. Bu kasbni yana bir tomoni doimiy stressga chidamlikni talab qiladi. Bemor muammoni faqat ustki qismini ko'radi va tushunadi. Siz esa to'liq kartinani ko'rasiz. Odatda bemor va stomatolog o'rtasida tushunmovchiliklar va stomatolog tavsiyalariga amal qilmaslik holati sizni asabiylashtiradi. Bu holatda ham doimo asablarni saqlash va pozitivlikni yo'qotmaslikka harakat qilish kerak. Agar stomatologiyani faqat pul uchun tanlasangiz, tez charchaysiz va bu sohadan oxir-oqibat ko'nglingiz sovib, butkul chiqib ketasiz. Talabalik misolida aytishim mumkin. Ukrainada o'qishni boshida 110 kishi boshlab, 5-kursda esa faqat 36 kishi diplom olgan va eng qizig'i o'sha qiyinchilik bilan bitirgan kursdoshlarimizning 10% ham hozirda bu sohadan chiqib ketishgan. Agar odamlar sog'lig'iga yordam berish sizga yoqsa va bu ishdan huzur topsangiz, bu sharafli kasb katta imkoniyat beradi. Nafaqat yaxshi daromad, balki minnatdor bemorlar orqali jamiyatda o'z o'rniga ega shaxs bo'lishingizga yordam beradi. Yodda tuting, siz nafaqat bemorlarga sog'liq, balki go'zal tabassum va ishonch hadya qilasiz. Siz bilan Azizbek Mirzarahmatov bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rganda ko'rishguncha.